Chilonzor tumani 3-charx Komolon mahallasiga yetib kelganmiz. Orqamizdagi 3 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan uyi bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Sizlar hozirdan like bosib qo'ysangizlar, video davomida narxlari bilan aytib o'tamiz. Ketdi. Uyimizga kirib kelish kattagina darvozaxona bilan boshlanyapti. Asosiy binoni tagida yer to'la qilingan, bu eshikdan tushiladi, xonalarga ajratib qo'yilgan. Endi sekin-astalik bilan hovliga yurib kirar ekanmiz. Bu yerda chiroyli fontan, yashil hudud ko'ramiz. Uyimizdan past tarafida yozgi oshxona, bitta oilaviy o'tiriladigan xona, yana bitta qishki oshxona, uy yo tarafda xonmom tualetlari. Endi marhamat, umumiy plandan asosiy binoni ko'rasizlar, ichkariga kirib sharoitlarini ko'ramiz. Ketdi. Uyimiz anomamiz zinalarini yog'ochlarga ahamiyat beringlar, pollariga qimmat parketlardan qilingan ekan. Bu yerdan 2-qavatga chiqsak, shu zinamizning yonida bitta hojatxona qoldirilgan. Va kirganimizda chap tarafda bo'lsa, bizni birinchi ko'radigan xonamiz bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, mebel texnikalari bilan birgalikda. Endi yurib kirarkanmizda to'g'ridagi katta xonamiz bu mehmonlarimiz uchun mo'ljallangan kattagina keng mana shunaqa mehmonxona bo'ldi. 2-qavatga chiqqanimizda o'ng tarafdagi bu yoqdagi birinchi xona bolalar yotoqxonasi, shuni yonginasida umumiy yuvinishxona, hojatxonalarni ko'ramiz va chap tarafga o'tganimizda yana 3-ta xonamiz bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona bo'lsa, buni ro'parasida navbatdagi 3-chi kattagina xonani ko'ramiz va oxirgi bu yoqdagi xonamizda ham bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona bo'ldi. 320 000 dollar so'rashyapti. Kelishiladigan joylar bo'ladi. Pastda nomerlar aloqaga chiqib o'rasizlar.